Sen yaratgan olamu inson go'zal, sen yuborgan Mustafo Qur'on go'zal, sen buyurgan har amal iymon go'zal, ruhlar ichra sunganing vijdon go'zal. Bu go'zalliklar jamolingdan sening. Har ishing, har so'zu ahkoming buyuk, ham jazoing hamda in'oming buyuk, qilganing insonga ikroming buyuk, Lekin Alloh yaratgan jannatingdek dini isloming buyuk. Bu buyukliklar jalolingdan sening. Sen yaratmish ikki dunyoing tugal, har sifating, hamma asmoing tugal, barcha manglaylarda imloing tugal, dillar.